Assalomu alaykum, BBC O'zbek xizmatining muxlislari. Moskvadagi studiyada men, jurnalist Sohiba Hayot va bugun bizning mehmonlarimiz Bobur Mirzo Abdurahmonov va Azamjon Karimberdiyevlar. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizni Rossiyadan O'zbekistonga yuk yuborish mavzusiga bag'ishladik. Sababi Rossiyada o'zbekistonliklar ishlab topgan pullariga puldan tashqari yana har xil mahsulotlarni sotib olib, O'zbekistonga ommaviy ravishda taksi haydovchilari orqali berib yuborishadi. Ana undan keyin juda ko'pchiliklari yo'llarda yo'qolgan yuklardan shikoyat qilishadi yoki puli kuyib qolganligi haqida shikoyat qilishadi. Bu Rossiyada eng ko'p shikoyat qilinadigan muammoli, nizoli masala hisoblanadi. Shu bois bugun studiyamizga taklif qilgan mehmonlarimiz Yumex mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbarlari yigitlar. Undan tashqari bu yigitlar anchadan buyon mana shu Rossiyada endi mehnat muhojirligidan boshlab o'zlarini biznesini yo'lga qo'yib ancha o'rnashgan yigitlar. Bugungi mavzumiz hozircha yuk yuborish. Undan tashqari qo'shimcha savol, fikr, mulohazalaringiz bo'lsa, izohlarda qoldirsangiz, men mana bu yerda o'qib yigitlarga o'qib eshittirishim mumkin. Hozircha odamlar to'y yig'ilguncha tomoshabinlarimiz ertaga ham qayta ko'rishlari mumkin. Mana shu biznesni qanday boshlaganlaring haqida savol, birinchi savol. Nimaga endi aynan yuk yuborish eng og'riqli, g'alvali mavzu? Avvalambor assalomu alaykum bizni barcha ko'rib turgan yurtdoshlarimizga, vatandoshlarimizga. Bu ishni boshlashimizga asosiy maqsad bizga turtki bo'lgan, ikkita maqsad bo'lgan. Birinchisi bu o'sha O'zbekiston Respublikasini logistikasini rivojiga o'z hissamizni qo'shish va logistikamizni rivojlantirish. O'sha dunyo miqyosi darajasiga olib chiqish, o'sha O'zbekiston degan nomni yanada tanitib, o'sha logistikani yuqori darajaga olib chiqish va ikkinchi sababi turtki bo'lgani bu o'sha Rossiya Federatsiyasida o'z ish faoliyatini olib borayotgan barcha yurtdoshlarimiz, o'sha mehnat muhojirlari deymiz, yurtdoshlarimizni posilka va yuklarini o'sha uylariga o'z vaqtida va hech qanday bir muammosiz yetkazib olib borishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Hammasi buni qonun doirasida qilib, uygacha hamma o'sha kerakli jo'natgan narsalarini, posilka yoki yuklarini biz jo'natishga kirishdik. Xudo xolisa bu yo'lda biz maqsad qo'yganmiz. Bu maqsadda o'sha logistikani rivojlantirib va o'sha yurtdoshlarimizni yuklari, posilkalarini og'irini yengil qilib, uzog'ini yaqin qilish maqsadi. Chunki biz o'zimiz ham bir paytlar muhojir bo'lib ishlaganmiz, mehnat qilganmiz, bilamiz qanaqa bu jo'natishlar. Endi hozir bu narsani qonuniy qilib yo'lga qo'ydik. Xudo xolisa maqsadimizga erishamiz. Mana hozir aytdingizki, O'zbekistonda logistika sohasiga o'zimizni hissamizni qo'shish. Bu O'zbekistonda ancha orqada qolgan, yaxshi rivojlanmagan soha hisoblanadi. Sababi nimada? Sababi oddiy. Bizda O'zbekistonda hali bu sohaga hali jiddiy kirishish bo'lmagan. Bundan oldin institutlar, mutaxassislar yetishtirilmagan kuchli. Mana hozirgi paytda bu soha evolyutsiya jarayonida bosqichma-bosqich o'tyapti. Hozirgi kunda agar oyna jahonni ko'rib turgan bo'lsangiz, yaqinda Mirziyoyev prezidentimiz bordilar, Zangiota tumanida katta logistikiy oazis, bazis ochildi. O'sha yerda butun MDH davlatlari, qo'shma davlatlar, Rossiya, butun dunyodan keladigan logistik fuhrlar bo'ladimi boshqa o'shalarni yanada kuchaytirish borasida yangi bosqichlik o'tamiz. O'ylaymizki, 20-yilgacha bu narsa maqsadga qo'yilgan, 20-yilgacha rivojini o'zining yo'lini topadi degan umiddamiz. Mana Rossiyadagi muhojirlarni, mana yuklarni yuborishi rasmiy, yana rasman yo'lini qildik, aksiya ochildi deyapsiz. Pochta Rossiya ham bor, alternativni variant hisobida. Lekin odamlar nimagadir o'sha Rossiya pochtasi orqali emas, taksichilar orqali yuk yuborishadi. Endi bunga ham bir
to'xtalib o'tadigan bo'lsak, pochta Rossiya bu monopolist hisoblanadi. MDH davlatlari va Rossiya Federatsiyasi ichida monopolist hisoblanadi va bularni tariflari, endi buni biz tarif deymiz. O'sha har bir kilosiga narxi sal yuqori darajada. Va yetib borish sanasi ham 15 kundan 20 kun, ba'zi paytlar 1 oygacha cho'zilib ketganlar bo'lgan, uzoq. O'shaning uchun bizning yurtdoshlarimiz birinchidan narxi, ikkinchidan keyin yetib borish kuni sanasi. O'shaning hisobiga taksilar yoki avtomobillardan berib yuborishadi. Narxi alternativniy anaqa boshqa yo'l bo'lmagani sababli unday arzon yo'lma-yo'l ketgan karvonga berib yuborish. Tanimagan, bilmagan. Mana fikrlar boshlandi. Ramazon Husanov yozyaptilarki, kechirasiz, mavzuga oid emas ekan. Hozir hujjat mavzusida emas, hozir yuk yuborish haqida bo'lyapti suhbatimiz. Islom Husanov yozyaptilar. Qonuniy qilib qanday qilib yuk yuborsak bo'ladi? Biz hozir qonuniy degan iborani ishlatdik. Qonuniy yuborish yo'li qanaqa? O qiyin masalasi yo'q. Buning uchun o'sha bizning ham yurtimiz, bizning ofisimizga tashrif buyuradilar. Yo'llarida pasport, registratsiya bo'lish kerak bo'ladi. Shu hujjatlarni topshirib, yuklarni beradilar. Biz tekshirib olamiz u yuklarni. Hammasini taroziga qo'yib, o'lchab, qog'oz nakladnoy deydi. Shunda nakladnoy cheklarni taqdim etib, u narsa tamojniyaga ketadi. Tamojniy skladda keyin O'zbekiston havo yo'llari yoki temir yo'l orqali O'zbekistonga yetib boradi. O'zbekistonda Toshkentda bizning ikkinchi ofisimiz joylashgan. Bu yerga kelib tushgandan keyin butun O'zbekiston 12 ta viloyatiga barcha hammani manziligacha kuryerlarimiz eltib qo'yadi. Endi sir bo'lmasa, mana shu xizmatlarning narxi, masalan, kilogram, biz boya anonsda e'lon qildikki, eng kamida 200 rubldan dedik. Mana bu xizmatlar qancha turadi, masalan? Ancha odam ishlaydi bu yerda, katta komanda menimcha. Ha, bu xizmatlar nimadan hisobga olinadi? U bizda o'ziga yarasha tariflarimiz bor. Poyezdga tariflar bor va samolyotga. Hozirgi kunda faqat biz temir yo'l va O'zbek havo yo'llari bilan ish olib boramiz. O'zbek havo yo'llari bilan shartnoma asosida endi biz Rossiyaning firmasi bo'lganimiz bilan rublda qabul qilganimiz bilan u yoqqa biz pulimizni har bitta anaqaga dollarda chiqaramiz va bizning tarifimiz hozirgi kunda 4 dollar hisoblanadi O'zbek havo yo'llari. Poyezdi bu bizda 3 dollar atrofida aylanadi. Buni hozir konvertatsiyaga chaqiradigan bo'lsak, 250-260 rubl samolyotga tushyapti, 200 rubl atrofida poyezdga narxi to'liq kelyapti. Lekin mana shu migrantlar doim, masalan, BBCga ham eng ko'p keladigan anaqa shikoyatlarni katta qismi mana shu yukni aynan O'zbekistonga yetib bormay yo'lda yo'qolib ketayotganida-da. Bu to'g'ri gap, bu narsa hammaga ham, masalan, uchun sir emas, bu hamma biladi bu narsani. Bu narsani yashirib o'tib ana qila olmaymiz. Bu unga birinchi sababi shu noqonuniy yo'l bilan o'sha taksi haydovchilarimizdan berib yuboradi. Ishonch deymiz, qandaydir o'zimizga ishonamiz, ko'p ishonamiz. Shuning uchun shu tanishimizni kimnisiga deb berib yuboramiz. Faqat u olayotgan odam telefon raqamini beradi va qayerga olib borib berish manzilini aytadi. Ujat, misol uchun mana shu yukni oldim, ichida mana shuncha narsa bor ekan yoki sovg'a solaman, mana shunaqa narsa, stoimasi mana shuncha deb aytilmaydi, yozilmaydi hech qayerda. Prosta berib yuboriladi. Shunda taksilarimiz yo'l-yo'lakay o'sha tamojniy bojxona deymiz, bojxona ko'riklarini o'tayotganda o'sha qonunni yaxshi bilmaganligi sababli yo'lda bir qancha to'siqlarga duchor bo'lgandan keyin neytralni zonalarda o'sha yuklarni tashlab ketishyapti. Yoki yo'lda bir qandaydir muammoga kelib oldirib qo'yadi yoki ayrim qo'shtirnoq ichidagi taksilarimiz bor. Ular endi nima deydi? Sanoqli bo'lsa kerak, o'sha ichidan narsalarni olib qo'yib, jalbalar bo'lganda endi biz ham eshitdik. Yetib bormaydi. Yana qizig'i nimada? 100% yukingizga javob beramiz. Yiltib beramiz deydi-da.
oldida turadigan yo'l, birinchi cho'ldan, Qozog'iston cho'lidan o'tish kerak, keyin tamojnidan o'tish kerak. Masalan, tamojna ham hamma narsani qonun doirasida o'tkazadi. Ular ham biladi, kimni yuki kimga tegishliligini. Yuklarni eltib beramiz 100% odamlar ishontiradi, qo'liga telefon beradi, mashina nomerini bilasiz, adresingizni berasiz, eltib beraman. Aytadi-yu, arzonga uchgan ikki barobar to'laydi. Skupoy platit dvazi deydi o'rislar. Shunga bu yo'nalish yaxshi emas. Endi mana hozir aytyapsizlarki, bojxonada tekshiriladi, bojxonada ko'riladi. Umuman bojxonadan qaysi mahsulot turlarini olib o'tish mumkin, qaysi birlar o'tkazilmay qolinadi aslida? Bojxona tizimida hozir sentyabrda yana yangi qarorlar chiqdi. O'zbekiston Respublikasi o'sha qonuniy tartibda senatlar tomonidan tasdiqlandi bu. Ushbu qonunda har bir fuqaro, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi har bir oyda, kalendar oyda o'sha bitovay texnika deymiz, ork texnikalarini bir marotaba olib kirishga haqli va boj to'lovsiz. Masalan, xolodilnik, mikrovalnov pech yoki gaz plita bo'ladimi? Va hokazo o'sha nimalar kiradi. Undan keyin masalan, keyingi oyda, ikkinchi oyda olib kira olmaydi. Nimaga? Sabab ikkinchi oyda uje bojxona to'loviga tushib qoladi bu. Va biznikilar 2 oyda, 3 oyda olib kirib, endi buni tijorat yo'li orqali deb. Bu ikkinchi marta bitta oylaga bitta xolodilnik yetarli. 3 yil, 4 yil yetadi-da, misol uchun. Yoki har oy xolodilnik olmaydi-yu. Shunaqa mantiqiy nima bormi? Xolodilnik olmaydi. Balki sog'i uchun olayotgandir. Sog'i uchun olsam, bir fuqaro uchun, masalan, u ikkinchi xolodilnikni uje tijorat maqsadida. Deylik, men bitta xolodilnik o'zim uchun yubordim-a? Keyin yana onamga olib olish uchun yana yuborayotgandirman. Onangizga olishingiz uchun siz o'zingiz emas, kimdir ko'rsatishga, siz o'zingizni vakolatingizdan uje foydalandingiz hisoblanadi. Unda sizlar orqali berib yursa, bu to'sqin, bunaqa to'sqinlik bo'lmaydi, shundaymi? Chunki uni egasi yozilmaydi bu yerda. Yo'q, egasi bizda mana jo'natuvchi ism familiyasi yoziladi va qabul qilib oluvchi taraf. Jo'natasiz, u yerda o'sha tovarni narxi yoziladi. Degan nima, misol uchun nima jo'natyapsiz, hamma informatsiya yoziladi. Bu bojxona ko'rigidan o'tib, o'sha uygacha ham yetib borgandan keyin, misol uchun ayrim bir vaqt o'tgandan keyin yana bir misol uchun jo'natasiz, oyda 1-2-3 marta. Baribir chiqadi deyman. Yo, endi bir narsani takror jo'natib, jo'natish hozir o'sha narsani kunda bu narsa asosan mashina va temir yo'lga ko'p e'tibor beriladi. Piyoda o'tish yo'llari, ana havo yo'llariga bunaqa zapretlarni eshitganim yo'q, bunaqa. Savollar ko'payib ketdi. Biznes uchun ko'proq yuk yuborsak arzonroq bo'ladimi deb Islom Husanov so'rayaptilar. Endi biznes uchun ko'p yuk yubormoqchi shekilli. Yuborish bemalol. Hamma o'sha kerakli bo'lgan hujjatlar taqdim etiladi. Bojxona uchun bizda brokerskiy kompaniyalar bor. Ular hamma olib kelgan yuklarini tamojnaga, bojxonaga to'g'irlab berishadi. Olib kelgan yuklarni qancha xohlasalar jo'natadi. Hamma NDSlar o'sha bojlar to'langandan keyin u etilgan joyga yetib boriladi. Aziz Esonov, nega narxlar juda qimmat deb so'rayaptilar? Sababi bu yerda birinchidan qonuniy bo'tgani, ikkinchidan havo yo'llaridan jo'natilyapti. Havo yo'llaridan o'zingizlar bilsangiz, agar fuqaro qo'shimcha agar yuki ortib ketsa, 28 kilodan, 20 kilodan ortib ketsa, $5 to'laydi har bitta kilosiga. Bizaniki o'shandan kamroq, chunki bizda faqat yuk odamda emas, yukda. Undan tashqari yuk tushgandan keyin uni borib u yerdagi ishchilarimiz olib chiqib yukingizni. Siz qilmaydigan ishni olib chiqib skladga olib kelib turib uyingizgacha kuryerlarimiz eltib beradi. Siz uyingizda o'tirib turib shu yerda masalan internet do'kondan narsa zakaz qilmoqchisiz. Shu o'tirgan telefoningizdan narsa zakaz qilasiz, shirkatga chiqishingiz shart emas. Bu narsa qonuniy yetib boradi bo'lsangiz. Facebookdan savol tushdi, kechirasiz. Gapingiz bo'ldim. Odil Jo'rayev, qaysi oblastlarda ishlaysizlar Rossiyada deb savol berdilar. Biz hozircha faqat birinchi qadamimiz Moskva bo'ldi.
Xudo xolisa Moskvani Moskvani to'liq ishga tushirganimizdan keyin ishga ham tushdi. Reklamalar boshlandi mana saytlarimiz bor o'zimiz ofitsialni. Umix uz deb saytlar qildik. Va xudo xolisa Sankt-Peterburg, Ufa yana kengaytirib, Kazan kengaytirib, shu qayerda o'zimiz yurtdoshlarimiz qayerda ko'p bo'lsa, o'sha yerga o'zimizni o'sha filial deyiladi, filiallarimizni qo'yib, yurtdoshlarimizni og'irini yengil qilish. Endi narx masalasiga kelsak, hozir savol berishdi, bo'yi qimmatroq deyishdi, nimaga? Qonuniy. Aytib o'tgandek, azamjon, qonuniy va biz bu yerda soliq to'lanadi. Qonuniy firma bo'lgandan keyin solig'i bor o'zini. Misol bizni o'sha havo yo'llari va bir nechta transportning kompaniyalari bilan biz shartnomalar tuzganmiz. Ular bilan ham dogor asosida, shartnoma asosida ishlaymiz. Ularga ham pul o'tkaziladi. Hamma narsa o'sha belgilangan. Biz minimalni narxini ushlab turamiz hozir. Chunki pochta Rossiya, Rossiya bo'yicha eng arzoni hozir pochta Rossiya. Undan keyin Zdek deyiladi. Zdek pochtovi, kuryerski bo'yicha. Undan keyin u narxi 600-700 rubl kilosi. Pochta Rossiya 420 atrofida kilogramm. Bu olib qarasa eng arzoni biz ekanmiz. 200 o'sha 250-60 atrofida $4. Shu narx bo'yicha agar yana savollar bo'lsa, qonuniylar ichida. Qonuniy firmalik uchun o'sha xarajatlar hisoblanadi. Yaxshi, mana bu ishonch haqida gapiryapmiz, chunki odamlarni shunchalik eng oddiy xalqda nima mehnat muhojirlari, misol uchun bular badavlat emas yoki o'zi tirichiligini tirichilik qilish uchun kelgan odamlar, yana ular o'sha o'zidan pul orttirib, yig'ib uydagilariga narsa ilinyaptida. Shularni endi narsasini olib jo'natishni mas'uliyati qanaqa, ishonch haqida gapirsak, ular qanday qilib, misol uchun juda ko'p kuyishyaptida mehnat muhojirlari qanday ishonishi mumkin? Men juda ko'p nimalarni bilaman da misollarni. Yuki puli hammasidan ayrilib, u egasini yo'qotib qo'ygan migrantlarni bilaman. Bizga qo'shilamiz. Biz mana shu ishni boshlashdan oldin ko'p suhbatlashdik-da, mana ko'chalarda yuramiz. O'zbeklar, o'zbek yurtdoshlarimiz qayerda ishlasa kiramiz, mana shunaqa muammolarni eshitib qolamiz-da. Men jo'natgandim, haligacha yetib bormadi. U mehnat qilib, misol uchun bir oy ichida mehnat qilib topadi pulini, uyga nimadir jo'natmoqchi bo'ladi. Yoki to'y hasham deymiz bizda, bilasiz, to'y sarpo deyiladi, boshqa bu yerdan olib jo'natib yuboradi. O'sha jo'natganlarni misol haydovchilar oladi, yetkazib oboraman deydi, 100% javob beraman deydi, lekin qo'lga hech qanday bir hujjat yoki nima hujjat berish kerak? Misol uchun sizlar qabul qilganda qanaqa hujjat berasizlar? Bizga kerak bo'ladigan hujjat bu pasport, registratsiya bo'ladi. Yukni qabul qilib olganingiz haqida ularga nima berasiz? Biz beradigan hujjatlarimiz bu o'sha ekspeditorskiy anaqa nakladnoyimiz va chek beriladi. O'sha firma haqiqatan yetkazib oboradi, nima uchun olayotgani har bitta rubligacha yozilgan bo'ladi. Va o'sha chek asosida o'sha nakladnoyda nomerlari bo'ladi. Nomer asosida ular saytimizga kirib turib tovari, yuki nima bo'lishini qattingizlar, qayerga ketyapti, bojxonadami, skladdami, yo'lda ketyaptimi, hammasini ko'rib turishligi mumkin. O'zbekistonning boshqa viloyatlariga ham yuk yuborasizlarmi yoki faqat Toshkentdami? Yuk kuryerlar orqali viloyatning chekka qishloqlariga ham yetib boradimi degan savol bo'ldi. Albatta, yetib boradi. Bizni o'sha Umix, ya'ni Yuksak Marra Express Cargo deb nom qo'yganmiz. Rashirovkasi. Rashirovkasi. Bizning firmamiz O'zbekistonning 12 ta viloyati, ya'ni har bir viloyat, tuman markazlari, o'sha rayon deymiz, kichkina rayonchalar, qishloqlar, o'sha uygacha, manzilgacha, o'sha belgilangan manzilgacha yetkazib oboradi. Faqat Toshkentda bizni skladimiz Toshkentda joylashganligi uchun u yerga yuk kelib tushadi, o'sha bojxona tomonidan tekshirilgandan keyin chiqadi va 12 ta viloyatga tarqaladi. U yerda kuryerlarimiz uygacha, o'sha belgilangan manzilgacha yetkazib oborib beramiz. Aziza Parmonova, Moskvaning qayerida ofislaringiz deb so'rayaptilar.
Москва, Варшавское шоссе, дом 7, корпус 1 дейді. Да? Метро Тулская да жалешкен. Метродан... Сайт на адресе на айтсаларин, ушетте елсілген ме? Сайтларымыз umex.uz. Кірсілі қамы малыматлы бар, оша ерді барчы малыматлар иде. Телефон рақамды. Кейін Одноклассник, Ютубларды, Фейсбуклерді, Иштимай тармақларды, Umex, оша Узбекистан юк жөнәтмәләре деп язышсы, оша ерді чықады, телефон рақамлар, барчы манзылар, оша ерді кіртікенміз. Яна, бір-екі қанунләді язылген ки, тіби васталар, дары-дарманларны өткәзіш мүмкінмәс. Yozilgan bu yerda ba'zida misol uchun uydagi kasal otaxon onaxonlarga ham dori darmonlar yuborib turishadi. Bu qanaqa bo'ladi tartibi? Shunaqa savol bor. U dori yuborish haqida savol tushdi. Dori yuborish tartibi uni belgilangan doktor yozib beradi. Retsepti yozilgan asosan biz o'sha dorini qabul qilib olishga haqlimiz. Chunki u dorini o'zini yo'li bor. Har bitta davlatga kirib kelishni masalan sizga mana shu dori zarur bo'lib qoldi. Retseptini olib kelinadi, dori tarkibi o'rganib chiqiladi. Agar unda mumkin emas bo'lgan jihatlar bo'lmasa, dorilar qo'shilmagan bo'lsa, u narsa qabul qilib olinadi. Zatomoshka qilib turib, brokerlar orqali yuboriladi o'sha aytilgan manzilga. O'zbekistondagi jamoa haqida ham gaplashaylik. Bu yerdan yuborilish tushunarli bo'ldi. Hujjatigacha, boshqasigacha u yerda, misol uchun, qancha kishi ishlaydi, u yetkazib berish qanaqa bo'ladi uyigacha? Yoki ular nimaga ofisga kelib olib ketishadimi? Qanaqa? U yerda bizda bir nechta kishi ishlaydi. Bu ish boshqaruvchilar, menejerlar bor va kuryerlarimiz bor. Yukni olib chiqib Растамушка дегенде бочтан өткізіп, складқа алып келінеді. Складта һәр битте курьерге ажыратып беріледі. Юк, қайсы манзылға жеткізеді деген. Һәр битте курьері өзінің манзылы бар. Вилоятқа кетеген, Самарқанға кетеген курьерге Самарқанна юклар ажыратып беріледі. Ва һәр битте курьерге накладны тапшырылады. Ошаңға асосан у юкка жолда алып кетишке ва жеткізіп оборышке хақлыды. У оборып болгандан кейін қабыл қылып оладыған тарап qo'l qo'yib, yukni qabul qilib oladi. Shu masalasi qiyin emas. Savol berishyapti. Aleksandr Dmitrov yozyaptilar. O'zbek tilida yozar ekanlar. Kafolat bormi? Kafolat bormi jo'natgan yukka? Kim kafolat beradi? Mana 5-chi mana ochilganimizdan beri 5-chi atrofga bo'lsa, hali bir marta ham bitta ham mijozimiz shikoyat qilmadi. Hammasi yetib bordi. Endi kafolat deganda, misol uchun, qimmatbaho, misol, qimmat buyumlar, qimmat buyum bo'lsa, maishiy texnika ko'proq. O'sha narxi bir qanchadir miqdordan oshsa, uni kafolatlaymiz, kafolat qilib yuboramiz. Agar misol uchun narxi arzonroq yoki ishlatilgan bir narsalar bo'lsa, u narsalarni misol ko'zini oldida, o'sha mijozni oldida ko'ramiz, bus-butun va uni nima qilib upakovka qilamizda o'zini oldida joylab qadoqlab o'shanda boradi u yo'lda ochilib yoki bir nima hech qanaqa to'siqlarsiz o'tadida hech qanaqa bir muammosiz o'tadi ho'p sizni qo'lingizdan to'siqlarsiz o'tadi lekin uni siz oxirigacha agar misol uchun samolyotda mana hozir bitta savol tushdiki yo'lda shikast yetsachi yo'lda shikast yetsa unisiga biz o'zimiz kafilligini beramiz o'zimiz o'sha agar oldida tekshirdik, misol butun, to'g'rimi? Oldida tekshirdik, hammasi butun. Agar qabul qilib olganimizdan keyin yo'lda to'g'ri bilib bo'lmaydi endi. Yo'l agar biror nima shikast yetsa, biz unga kafolat beramiz. Uni o'sha nimasini to'lab berishga. Chunki biz buni qadoqlayotganda, upakovka qilayotganda o'zimizning firmamiz, korobkalarimiz, o'zimizning firmamiz, stejlarimiz bor. Qalin korobka, qalin korobka. Unga spetsialni vatalik kirgiziladi. U nima qanaqa texnika, nima bo'lishidan qat'iy nazarda. Bo'ladiki, mijozlar keladi, menda bu qimmat narsa, men buni yetkazmoqchiman, menga qo'shimcha kafolatlar kerak. U qo'shimcha kafolatlar strahovka kompaniyaga murojaat qilinadi, ustiga yana kafolat qo'shiladi. Bu qo'shimcha yana bo'lgan xizmatlar ham bor.
biz endi iloji boricha har bir mijozimiz olib kelgan o'sha narsalarni chiroyli qilib joylab huquqiy iloji boricha shu qimirlamaydigan mas'uliyat kuchlida endi hozir ishni boshladik xudo xohlasa ishonchlarini oqlaymiz degan umiddamiz yurtdoshlarimiz qiziqda mehnat muhojirlari asosan mijozlaring eng ko'p nimalar yuborishadi shikolad rostdan shirinlik kimdir shirinlik yuboradi ko'p kiyim kechak o'sha sovg'a salom uyga shirinlik ko'pincha shirinliklar yuborishadi ko'pchilik o'zbekistondagilarda shunaqa fikr bor ko'p eshitganman bu yerda o'sha maishiy texnika arzon deb o'ylashadi ko'p yuboriladimi maishiy texnikalarimiz ana endi xudo xohlasa uni biz договор tuzganmiz shartnoma transport kompaniya bilan bu o'sha poyez orqali габаритный deyiladi bu narsa o'sha габаритный nimalarni yuklarimizni poyezdda jo'natamiz chunki samolyotga bu габарит katta bo'lib ketadi ruxsat bermaydi vagonda jo'natamiz bir kishi necha kilogrammgacha yuk yuborishi mumkin o'zi qonun doirasi ichida 30 kilogacha bu rossiya bo'ladimi boshqa o'zimiz davlatimi bo'ladimi 30 kilogacha yuk yig'ib oddiy fuqaro sifatida yuborishga haqli va uni narxi Rossiyada 1000 yevrodan oshib ketishi kerak emas bitta atrofgada bitta yuborganda O'zbekistonga kirib kelganda har bitta kalendar oyida 300 dollardan bu degani bitta kalendar oy bitta kalendarga bitta kvartalga 1000 dollar degan narsa 1000 AQSh dollardan oshish hozir Rossiyadan O'zbekistonga yuborish haqida gaplashyapmiz lekin O'zbekistondan bu yerga ham yuboriladimi u bizda hozir nima deydi ko'rib chiqilyapti shu narsa chunki bitta pozitivniy savol bo'lib qoldi O'zbekistondan nasoy yuborsa bo'ladi yo'q albatta u mumkin emas bu chunki narkotikiy listaga kiradi Rossiya federatsiyasi buni hamma biladi kirgizib bo'lgan уже shu qonunda mumkin emas nos chesha chekish o'zini bo'rilar olib kirish uni taqiqlangan vaqtimiz oxirlab boryapti savollar yog'ilyapti savollarga keyin yana batafsil izohlarda javob qoldirish imkoni bor bizni vaqtimiz cheklangan suhbat oxirida mana shu mehnat muhojirlari o'zlarini o'sha yuborayotgan sovg'a salomlari xavfsiz ishonchli haligi o'zini uyiga egasiga haligi buyurganiga haligi kimga atagan bo'lsa o'shanga yetib borishi uchun aldanib qolmasliklari uchun nima qilish kerak mana shu haqida gapiringlar maslahatimiz ishonchli firmalarga topshirgani yaxshi qonuniy beshkas besarson sargarda bo'lib topshirganlaridan keyin qayerga yuklari ketyapti qachon yetib borishigacha kafolat beradigan firma bo'ladimi u kompaniya bo'ladimi topshirishlari masalan hozir o'sha yevropa mamlakatlarida ham rossiyada ham o'sha mahalliy aholi faqat pochtaviy kurierskiy nimalardan foydalanadi unaqa taksi yoki avtobusdan hech qachon berib yubormaydi chunki buni xavfli deb o'ylashadi o'shaning uchun mahalliy aholi rossiya yevropalar endi shunga biz yurtdoshlarimizni shunga xudo xohlasa o'rgatib qonuniy jo'natmalarga xohlasa biz kirishdik mana erishamiz endi vaqtimiz tugab qoldi rahmat aytganlarni hammasiga biz ham rahmat aytamiz ajratgan vaqtingiz uchun tashrif buyurganlaringiz uchun muammoli tema bo'lsa ham hammasi uchun tomoshabinlarimizga rahmat aytamiz keyingi dasturlarimiz orqali ko'rishguncha salomat bo'ling BBC o'zbek bilan dasturlarimizni kuzatib boring